Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzuyimiz mustaqillik davri O'zbekiston san'ati va bugungi o'tadigan mavzuyimiz tasviriy san'atidan asosan rang tasviri. Mustaqillik yillari tabiiyki barcha jarayonlarda O'zbekistonning iqtisodiy, siyosiy, ijtimoiy sohalarida katta o'zgarishlar sodir bo'lganidek, bu davrda madaniyatda juda ko'p o'zgarishlar sodir bo'ldi va aynan ijod erkinligi jarayonida O'zbekiston rassomlari uchun juda katta madaniy plastlar, madaniy qatlamlar ochildi. Agarda oldingi mavzular bilan bog'lasak, aynan 50-60 yillardan etnomadaniy meros, milliy o'ziga xoslikka qiziqishlar O'zbekiston rang tasviridagi ijodni asosiy omili bo'lgan bo'lsa, 80 yillarda ko'rdikki, ayniqsa 20-chilar guruhi misolida bu davrda 80 ijtimoiy muammolar, siyosiy muammolar rassomlar tomonidan tilga olinishi boshlandi. Va mustaqillik yillarining tasvirini e'tibor beradigan bo'lsak, bugungi kunda bu davr ancha salkam 27-28 yil davomini biz hozir kattaroq rakursda o'rganishni boshlaymiz va dastlabki davrda rassomlarda birinchi o'rinda tarixiy janrlar rivojiga urg'u berilganini ko'rishimiz mumkin. Tarixiy mavzuda portretlar, tarixiy mavzudagi tarixiy syujetlarning rivoji, tarixiy obrazlarga murojaat bular ham bilan barchasi aynan tarixiy janr rivojiga olib keldi. 20-chi asrning to'liq tarixini agar olib qaraydigan bo'lsak, biz Malik Nabiyev, Rojdestvenskiyda bir nechta rassomlardagina tarixiy mavzuga murojaatni ko'rishimiz mumkin. Lekin mustaqillik davrida juda ko'plab rassomlar, Oruf Muinov, Alisher Aliqulov, yosh rassomlardan aynan shakllanib, aynan 90-chi yillarda shakllangan rassomlar sifatida biz Alisher Aliqulov tarixiy janr, Erkaboy Masharipov tarixiy janr dedi. Bir qator yirik polotnolarni, yirik kartinalarni misol qilishimiz mumkin. Va xususan Alisher Aliqulov ijodida ko'rishimiz mumkin tarixiy mavzu endilikda milliy g'urur, milliy iftixor, tarixi boshqa taraf, tarixi o'zi yangi nuqtai nazardan o'rganish misolida ochib beriladi va Alisher Aliqulovda agar tarixiy filmlar 20-chi asrda tarixiy filmlarni ko'radigan bo'lsak, nisbatan shu jildir kiyimlarda eski qashshoqlik holatida ko'p ochib berilgan bo'lsa, Alisher Aliqulov aynan amaliy san'atga, matolarimizga, me'morchilikka urg'u bergan holatda o'tmishni jonlantirishda rang baranglikka, aynan milliy qadriyatlarga tayangan holatda shu bilan birga albatta milliy merosni o'rganish, ilmiy tadqiq etish orqali tarixiy mavzuni rivojlanganini ko'rishimiz mumkin. Va keyingi etapda bosqichda biz ko'rishimiz mumkin ko'plab rassomlar aynan 70-80 yillik yangi to'lqin rassomlari, 80-chi yillarda rivojlangan shakllanib ulgurgan rassomlar mustaqillik yillarida bular uchun yanada keng darvozalar, yanada keng dunyo eshiklar ochiladi va bizga modernizm, agar modernizm shakllari уже 70-80 yillardan rassomlar qo'llagan bo'lsa, mustaqillik yillarida bu yanada erkinlashadi. Bizi modernizm va 20-chi asr oxirlarida postmodernistik izlanishlarni ko'rishimiz mumkin. Masalan, Jamol Umarbekovda kubizmga xos izlanishlarni meshkobchi kartinasi orqali ko'rishimiz mumkin va keyingi kartinalarda ham aynan shu fabizm, kubizmdagi izlanishlarni birgina rassom misolida doimiy ravishda bu g'arb san'atini, g'arb madaniyatini ochilishi, jahon madaniyatini ochilishi buning uchun yangi badiiy ifodaviy, tasviriy yechimlarni qayta idrok etishi zamin hozirlab etishi mumkin. Keyingi slaydlarga olsak, mana ko'proq sezanizm bilan, kubizm bilan aloqada yana Jamol Umarbekov Izroilda Mazafran mehmonxonasi, ya'ni o'sha xorijiy sayohatlar natijasida olingan taassurotlarini, shakli bir yechimlarini aks ettirish, ya'ni manzara janriga nisbatan mutlaq o'zgacha munosabatda ko'rishimiz mumkin. Yoki Jamol Umarbekov yana qiyofalar, niqoblar ijtimoiy mavzu bilan bog'langan holda yangicha shakli plastik izlanishlar. Shu bilan birga bu davrda bizga mifopoetik, ya'ni afsonaviy, she'riy, majoziy, ayniqsa juda ham ko'p majoziy kartinalar yaratiladi.
ve bizim mesela İslam anneleri, Sufizm talimatlarını, Şevkat Hakimov, bir qator rassomlar ijod edi. Aynan falsafiy talqindagi kartinalarni ko'rishimiz mumkin. Yana Jalol Marbekov mana tarixiy mavzuga murojaat qilgan holatda uni natural an'analar bilan bog'lab va albatta bu tizimni qanday ko'ramiz. Turli madaniy meros an'analarini bir tomondan miniatyura, bir tomondan devoriy suratlar va bir tomondan Rus ikona rayfasilerini o'zaro bog'liq ifodaviy vositalarini ochib berish jarayonlarini ko'rishingiz mumkin. Va xuddi shu kubizmni yosh rassomlardan mustaqillik yillarida kirib kelgan o'zini keskin namoyish etgan rassomlardan Xurshid Siyoxonov aynan shu falsafiy plastik yechimdagi izlanishlari bilan ajralib turuvchi rassomlardan biri Xurshid Siyoxonov. Xurshid Siyoxonov kubizm tamoyillarini ijodida sinab ko'rgandi. U Pablo Picasso, George Braque izlanishlaridan emas, masalan, Jalol Marbekov, Popular Cezanne, Pablo Picasso, George Braque izlanishlariga tayangan holatda kubizmni O'zbekistondagi bir kubizm territoriyasining bir vakillaridan biri hisoblasak, Xurshid Ziyoxonov aksincha, aynan quroq texnikasi, ya'ni O'zbekistonda milliy madaniy merosda o'sha turli mato parchalaridan turli ko'rpachalar, yoki liboslarda ishlatilgan quroq texnikasini ananasidan foydalangan holda buni rang tasvirda aks ettirishga harakat qiladi va biz bu kubizmga xos turli nuqtai nazarlar orqali hajmni hosil qilish emas, buni farqi shunda ajralib turadi. Balki geometrik shakliga bo'linuv orqali kompozitsiya qurish jarayonlarini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bu yerda bittagina modernizmdagi kubizmni turli qiyofalarini, turli shakli izlanishlarini rassomlar ijodida namoyon bo'lganini ko'rishimiz mumkin. Bir tomondan mustaqillik davri rang tasviri juda ham murakkab, chunki aynan rassomlar ijod erkinligi bo'lganidek, ularda istalgan oqimga, istalgan yo'nalishga, istalgan mavzuga nisbatan o'z munosabatini, o'zini izlanishlarini aks ettirish imkoniyati paydo bo'ldi. Va har bitta rassomda har turlicha kechdi bu jarayon. Va mana Xurshid Ziyoxonovda biz har yuqorida ta'kidlaganimizdek, kubizm o'ziga xos rivojini ko'rishimiz mumkin. Shu bilan bir qatorda Xurshid Ziyoxonov bu yo'nalish, modernizm yo'nalishi bilan bir qatorda yana juda ham bizda 20 asr boshidan bir qat'iy fundament sifatida rivojlangan jarayon bu akademik realizm. Artrio guruhigacha pastga tushirik, hozir ko'ramiz. Mana quroq shundoy namoyon bo'lishini ko'rishimiz mumkin. Mato parchalari, anaqalik qurish va общий kompozitsiyada ham milliy ruhiyat, milliylik sezilib turibdi qadriyatlarga munosabat sifatida. Yana bir yorqin rassomlardan biri Tohir Ahmedov. Ярмарка тщеславия, я не тщеславия. Боленыш. Не, боленыш мас, копро... Узыки на моем клич, базоры сфаты, да, мана, ёркан рамиля оркали, буфлистический фавизм, я хочу, ёркан, алоха, да, без Тохра Ахмедовы, узбекистан, экспрессионизм, юнашлар, на моем дасте сфаты, да, чем из ногу. Agarda oldin umum san'at tarixi fanlari bilan taqqoslaganda biz O'zbekistonda har bitta jarayon kubizm ham ekspressionizm ham favizm ham o'ziga xos ravishda namoyon bo'lganini ko'ramiz va shu jarayonni kuzatishimiz mumkin. Aynan madaniyatlar dialogini, dialog kultur deb aytiladi madaniyatlar va asosiy rivojlanishda sharq va g'arb madaniyatini o'zaro uyg'unligini. Bobur Ismoilovni falsafiy poetik ruhiyatdagi majoziy obrazlarni ko'rishimiz mumkin. Yana bitta O'zbekiston rang tasviridagi yo'nalishlardan biri. Artrio guruhigacha sekin tanishing mana. Hal etganimdek, bizda O'zbekistonda eng mustahkam fundamentlardan biri bu akademik realizm. Va akademik realizmda ko'plab rassomlarimiz, ayniqsa yoshi ulug' katta avlod rassomlari akademik realizmda yaxshigina faoliyat olib borishadi va yosh rassomlardan alohida ta'kidlash mumkin bu jarayonda Artrio guruhi.
Aktrev guruhu akademik realizmni ba'zi bir joyda hiperrealizm darajasiga chiqadi. Bir qator milliy drama teatridagi aktyorlarni portretlarini yaratib, ko'rgazmaga qo'yishgan va shu ko'rgazmadan so'ng bizda akademik realizm jarayoni hamon yosh rassomlar tomonidan zanjir sifatida davom etayotgan ko'rishimiz mumkin. Ya'ni rassomlar nafaqat imkoniyatlar eshigidan foydalangan holda erkin badiiy plastik izlanishlar olib borishgan, balki akademik realizmda ham o'z faoliyatini olib borganini ko'rishimiz mumkin. Va sekin mana pastga tushsak ko'rishimiz mumkinki, har bitta ajim bo'ladi, har bitta mayda detallargacha urg'u berilgan. Akademik realizm ba'zi bir holatda zamonaviy oqimda ijod qilayotgan rassomlar tomonidan ba'zi bir holatda u darajada san'at darajasida baholanmaydi. Zero ularni ta'kidlashicha bu foto bilan, ya'ni foto san'atdan bu narsani bemalol bajara olishi mumkin. Lekin rassom qo'li bilan yaratilganda ba'zi holatda mayda detallarga berilish paytida umumiy yaxlitlikni yo'qotib qo'yish oson bo'ladi. Va rassomni bu juda ham katta mahoratiga bog'liq. Masalan, Yoqub Ahmedov obrazida umumiy yaxlitlikni, uni xarakterini saqlab qolgan holatda eng mayda detallargacha imkon qadar natural, ya'ni imkon qadar tabiiy bera olishga intilish, bu akademik realizmni bir asosiy tamoyillaridan biri deb aytish mumkin. Ya'ni mana sizlarga aniqroq ko'rsatish maqsadida mana alohida fragmentlar hali ko'rinishida bu narsalarni ko'rishimiz mumkin. Har bitta tomni, qo'ldagi har bitta ajin, har bitta holat juda ham qattiq aniqlikda, lekin shu bilan birga umumiy obraz, umumiy yaxlit bir qiyofa, umumiy xarakter yo'qotilmagan. Bu Artrio guruhidagi yosh rassomlarni badiiy iqtidori, shu bilan birga tasviriy san'atdagi mahoratidan darak beradi. Deyarli bilan butun ko'rgazmasi milliy drama teatridagi eng yirik aktyorlarni o'ziga xos xarakterini ochib berishga bag'ishlangan va har bitta aktyorlarni ko'rsanglar, har bittasi qaysidir obrazi orqali, aynan o'ziga xos xarakteri orqali, lekin bir xil shablonda emas. Bu ham aktyor guruhini bizni tan olishimizga, aktyor guruhini ijodiy faoliyati o'ziga xos bir ijodiy izlanishlarga boyligini namoyish etadi. Va keyingi slaydlarga o'tsak, yana bir akademik realizmdan tashqari Polat Qosimov obrazi, obrazi umumiy psixologik holati bilan uni qiyofasi ochib beriladi. Bu O'zbekistonda portret janri, bilamizki, har bitta davrda ko'rdik, portret janri eng yetakchi bo'lib kelgan. Va bu yetakchilikka mustaqillik davrida ham rassomlar qo'ldan boy bergan yo'q. Va ayniqsa yosh rassomlar misolida. Keyingi slaydlarga o'rilsangiz va xuddi shu akademik realizmda, lekin badiiy bir izlanishlar bilan bog'langan holda mana natyurmort janrini ko'rishingiz mumkin. Yana bir keng rivojlangan bugungi kunda biz rassomlar istalgan ko'rgazmaga borsak, O'zbekiston san'atini o'ziga xoslik bir qiyofasini belgilab beradigan bu jarayon falsafiy majoziy obraz, majoziy bir yo'ldagi izlanish. Har bitta ko'plab zamonaviy rassomlarda qaysidir ma'noda sharq falsafasi kuchli bo'lganligi uchunmi, sharq poetikasi kuchli bo'lganligi sababli ko'plab rassomlarda bu jarayonni ko'rishimiz mumkin. Bu Bobur Ismoilovni kuni kecha 2019-yilda bo'lgan ko'rgazmasidan lavhali va bu yerda rang tasvirida minimal darajada rang, minimal darajada bir obrazlarni ifodalash orqali ko'plab bu ijtimoiy muammolar, falsafiy muammolar, muammolardan tashqari qanaqadir
sezgirlik bilen, icadi bir tefakkur bilen kashf qilingan hodisalarni aksini ko'rishimiz mumkin. Bir tomonda qaysidir naqal kartinalarga e'tibor bersak, xuddi uni fotoplyonkadagi nurlarni aksi orqali qabul qilamiz. Lekin ba'zilarida bu jarayonni mutlaq boshqacha. Masalan, Biroq, kartina nomi Biroq va Biroq otini bilamiz, bu diniy mavzu bilan bog'liq holdagi jarayon va agarda uni ko'plab rassomlar miniatyurada ko'ramiz bu jarayonni, Biroq obrazini otdi. Lekin otdi real obrazlar berilgan bo'lsa, mana falsafiy poetika naqada Biroq bu ramziy ma'noda, qaysi ma'noda otdi shakli, lekin bu hammasi qaysi nurli orqali, yorug'lik orqali aks etish jarayonlarini ko'rishimiz mumkin. Va keyingi slaydlarga o'tsak, yana bir shu falsafiy oqimlarda bu rang tasvirda etnik etichki mezonlarni o'zgarishi. Agarda bizda butun dunyo, jahon miqyosida rang tasvir olib qaraydigan bo'lsa, 20-asr boshida rang tasviri faqatgina go'zallikni aks ettirish kerak, san'at go'zallikni yaratish kerak degan tushunchani Yevropa rang tasvirida, jahon rang tasvirida 20-asr boshidan bu tushunchalarning qiymati nolga aylandi. Va rang tasviri bu umuman ijod, bu insonni psixoemotsional holatini, insonni individual qiyofasini, individual bir o'ylarini, fikrlarini aks ettiruvchi vosita sifatida qaralishi boshladi. O'zbekistonda biz aynan 20-asrni oxirgi so'nggi 10 yilligidan, xususan mana bugungi kunda 21-chi asr rang tasvirida biz rang tasvir faqatgina go'zallikka, faqatgina bir tarbiyaviy, didaktika bo'lish ekanligini rassomli bu narsadan voz kechishni boshladi va bir rang tasvirda xunuklik obrazini biz Jamshid Qodirov ijodi misolida mana ko'rishimiz mumkin. Rang tasvir bo'ldi. Bu undoq qaraganimizda bu ekspressionizm va fabizmni badiiy ifodaviy vositalarni uyg'unligi orqali aks ettirish. Bu jarayonlarda ko'p holatda garchi urbanizatsiya jarayonlari bo'lsa-da, atrofimizda insonligi to'la bo'lganimiz bilan, atrofimiz buyumlarga to'la, sharoitlarga to'la, texnika, innovatsiyaga to'la jarayonlarda aksariyat insonlar qalban yolg'izligi, qalban ojizligi, ba'zi bir jarayonlarda inson mutlaq bir o'zi yasagan bir go'zal obrazda emasligi, balki muhaliyam jonzot, ya'ni hayvon bilan tenglik jarayonlari aynan Jamshid Qodirov ijodida biz bu jarayonlarni ko'rishimiz mumkin. Va bu rang tasvirda yoki san'at umuman xunuklik obrazi bu fosh qiluvchi obraz, bu qo'shtirnoq ichida yalang'ochlovchi, ya'ni insonni qiyofasini, insonni insonga xos bo'lgan, bekitmoqchi bo'lgan bir niqoblar ostidagi obrazlarni yalang'ochlovchi obraz sifatida ko'rishimiz mumkin va buni mana yorqin bir nechta kartinalar orqali bir qaraganimizda bu o'zi xunuk. Masalan, New Genre'dagi obraz. U qo'shiqchi ayol, orqadagi gilam deymiz, mana orqadagi fonda yorqin bir mato yoki qandaydir ajoyibga o'xshagan matoni ko'rishimiz mumkin va ayol nima qiladi? Ayol musifitsirud deydi. Ruschada oldida kichkina pianino, e'tibor bersanglar, va u qo'shiq aytyapti. Ya'ni butta libos, butta uni asosiysi bu qo'shiq ruhiyati, asosiysi odam o'zini o'zi qaysidir ma'noda kayfiyatini ko'tarish va bu jarayonni rassom realizm bilanmas, hal tepida ko'rganingiz akademik realizm bilanmas, balki shakllarni ozod qilish, mana shakllarni ozod qilish, ranglarni ozod qilish, ranglarni qo'yib yuborish, ranglarni asl mohiyatida gapirish, qizil yorqinligi bilan, shakllik ifodaviyligi bilan gapirish xususiyatlari bilan bu sof rang tasvir tili. Bu O'zbekiston rang tasvirini modernizm jarayonlarini, postmodernizm jarayonlarini o'zlashtirishini va o'zlashtirganda ham Yevropa rassomlari andozasida emas,
balki o'zining milliy etnik qadriyatlardan kelib chiqqan holatda bu jarayonni o'zimizning bir regional bir xususiyatimizga xos holatda namoyon etishi bu juda ham qadrli, bu juda ham rassomni individual o'ziga xosligi deb faqatgina qo'shimcha beradi. Va bu kartinadan tashqari mana xuddi shunaqa butun dunyoni unutib yer zaminni qarayib xuddi nuqani Matisse tanitsini kompozitsiyasini olgan agar eslasangiz tanitsda agarda 5-6 ta odam aylanayotgan bo'lsa xuddi shunaqa ko'k fon pastda yer aylana tarzda berilgan va Matisse o'sha tanits raqs kartinasida o'tdi raqs berilayotgan bo'lsa bu yerda mana jazavaga berilib pianino chalib qo'shiq aytayotgan erkak obrazini ko'rishimiz mumkin. Va bu jarayonda u yolg'iz, oy yolg'iz. Bu faqatgina badiiy ifodaviy vositalar obrazlar orqali, rang orqali shakllik kuchirish, bu yerda nima bor? Bu yerda deformatsiya bor. Deformatsiya tananing buzilishi, shakllarning buzilishi shular orqali imkon qadar ifodaviylikni, ekspressiyani, ta'sirchanlik kuchini kuchaytirish orqali. Aynan shu jarayonni O'zbekiston rang tasvirini qanchalik plastik ifodaviy plastik jihatdan rang-barangligini namoyish etadi.